assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan juda ham mazali chiqadigan yumshoqgina, barakali mazasi og'izda qoladigan yong'oqli tort tayyorlaymiz ishimizni har doimgidek tortimizni biskvitini tayyorlashdan boshlaymiz kattaroq chuqurroq idishimizga o'rtacha kattalikdagi 6 dona tuxum 1 chimdik tuz 1 choy qoshiqda vanilin shakari va 200 yuz shakar solamiz mikser yordamida yaxshilab ko'pirtirib olamiz oppoq quyuq massaga kelgunigacha ko'pirtirishda davom etamiz tuxumli massamiz chiroyli bo'lib ko'pirib chiqdi endi ustiga qolgan mahsulotlarimizni qo'shamiz uch to'rt osh qoshiq atrofida suyuq asal taxminan 80-90 gram bo'ladi asalni har qanaqa turidan ishlatishimiz mumkin quyuq asal bo'lsa birozgina eritib olishimiz mumkin xona haroratida turgan yoki biroz eritilgan ikki yuz gramm saryog' qo'shamiz bir yarim choy qoshiqda pishiriq sodasi buni ustiga ozgina limon sokidan qo'shib aralashtirib olamiz taxminan 1-2 choy qoshiq atrofida limon soki qo'shamiz limon soki bo'lmasa birozgina o'ksis qo'shishimiz ham mumkin endi mikserni eng past tezligida birozgina aralashtirib olamiz Juda ham ko'p mikser qilishimiz shart emas. tayyor massamizni ustiga unni elakdan o'tkazib qo'shamiz 300 yuz gramm un ishlatganman mahsulotlarimizni turiga qarab unni grami o'zgarishi mumkin ya'ni ko'rsatilgan miqdoridan biroz kamroq yoki biroz ko'proq ketishi mumkin endi ustiga 120 yuz maydalangan yong'oq qo'shamiz sekin sekin aralashtirib biskvit xamirini tayyorlab olamiz yong'oqni birozgina yengilgina qovurib olinsa yana ham mazaliroq chiqadi mana biskvit xamiri tayyor xuddi shu ko'rinishda bo'lishi kerak endi buni oldindan qog'oz to'shab tayyorlab qo'yilgan kattaroq listimizga hammasini quyib olamiz agar list kichikroq bo'lsa xamirni ikki qismga bo'lib pishirib olishimiz ham mumkin bu arada duxovkamizni ham tepa pastini parvar qilib qizitib yoqib qo'yishimiz kerak bir darajada isitilgan duxovkada 15 daqiqa davomida pishib tayyor bo'ladi cho'p yordamida ham tekshirib ko'rsatib o'tdim ichlari to'liq pishadi pishgan korjni qolipidan ko'chirib olib men har doimgidek atroflardan notekis joylarini kesib olaman mana ekranda ko'rsatib o'tdim qanchalik yumshoq va qalin bo'lib pishib chiqadi tayyor kojni teng ikki bo'lakka bo'lamiz va chetlarini tekis qilib mana kesib oldim va yana ikki qismga teng yarmidan kesib olamiz to'rtta katta katta korj chiqadi korjimiz yoyiq bo'lib pishirilgani uchun ya'ni biskvit xamiri tezda soviydi va tortimiz ham juda ham tez tayyor bo'ladi mana korjlarimizni kesib tayyorlab bo'ldik chetga qo'yib turamiz va endi ortidan ya, ya'ni chetidan kesib olingan korjlarni maydalab blenderda maydalab urvoq holatiga keltirib olamiz torni atroflarini yopish uchun ishlatamiz endi kremini tayyorlab olamiz xona haroratida yumshatib qo'yilgan 200 yuz gramm sariyog' mikser yordamida ko'pirtirib olamiz saryog'ni sakson ikki foizligidan ishlataman har doim bir ikki daqiqa yoki rangi oqargunigacha ko'pirtirishda davom etamiz endi buni ustiga krem pishloq qo'shamiz ya'ni krem chis eslatib o'taman krem uchun hamma mahsulotlarimiz xona haroratida turgan bo'lishi kerak ya'ni biri sovuq biri iliq bo'lmasin qaynab quyultirilgan sut ya'ni vareniy sgushenka qo'shamiz bir bonkasi 397 yuz to'qson yetti gramm manda hammasini bir xil silliq massaga kelgunigacha ko'pirtirib olamiz kremimiz tayyor silliqqina suyuqroq krem bo'ladi endi korjlarni krem bilan birlashtirib tortimizni yig'ib olamiz korjlarimizni namlantirish shart emas judayam yumshoq bo'lganligi uchun o'zi mazali yumshoqqina bo'lib chiqadi kremidan ko'proq qilib qo'yib tekislab chiqamiz ikkinchi korjimizni qo'yamiz va xuddi shu tarzda davom etamiz kremini suyuqligidan xavotir olmasak ham bo'ladi qotganidan keyin ya'ni biroz sovuq joyga qoldirganimizdan keyin kremi yaxshi qotadi saryog'li krem bo'lgani uchun va korjlar bilan ham judayam yaxshi birlashadi oxirgi korjimizni quydik va qolgan krem bilan atroflarini bir tekisda yopib tekislab chiqamiz endi boyagi tayyorlab qo'yilgan urvoq bilan hamma joyini yopib chiqamiz tayyor tortni bir necha soat davomida sovuqroq joyga qoldiramiz холодильникka emas biroz salqinroq joyga qo'yib qo'ysak bo'ladi va oradan vaqt o'tganidan keyin bemalol kesib bezatib dasturxonga tortishimiz mumkin kesilganidan keyin ustidan biroz eritilgan shokolad qo'ydim albatta hamma o'zini xohishiga ko'ra bezatib yoki shu holatida ham tortsa bo'ladi tortimiz juda ham mazali mazasi qadimda tayyorlanadigan medavikni mazasiga o'xshab ketadi Juda ham yumshoq va juda ham to'yimli yong'oqni xohlamaganlar yong'oq qo'shmasdan ham tayyorlashlari mumkin lekin juda ham mazali chiqadi yong'oq bilanham va mana oxirida ekranda ham ko'rishingiz mumkin kesilganda ham ishtahali yumshoqqina albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman har doimgidek shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling